Qachonki jahannam insoniyatni birinchi marta ko'rganida, uni necha ming yil avval yaratilganini faqat Alloh bilguvchidir. Uni qanchadan beri yonib turganini Alloh biladi va u bu kunni kutmoqda. Shunday ekan, jahannam insonni birinchi marta ko'rganida Alloh azza va jalla aytadi: do'zax xuddiki portlagandek alanga oladi. Xuddiki u g'azabdan portlab ketadi. Va Alloh Qur'onda aytadi: qachonki insonlar o'z ko'zlari bilan jahannam alanga olganini ko'rganida, o'shanda Alloh aytadi: bu vaqtda barcha tiz cho'kib Allohga sajda qiladi. Yaxshilar, yomonlar, musulmon, musulmon bo'lmaganlar, ishonganlar va ishonmaganlar, ko'rishni xohlagan va xohlamaganlar. Buni o'z ko'zlari bilan ko'rishganida sajdaga yiqilishadi. Lekin bu kunda Alloh: "Turinglar, bugun ibodat qilish kuni emas, bu kun savol-javob kuni", deb aytadi. Sen bu kunda unga ibodat qilishingning hech qanday qadri yo'q. Ko'rganingdan keyin ishonib, iymonli bo'lishing Allohning nazdida hech narsa emas. Alloh seni iymoningni hozir xohlaydi.